Nima olib kelinglar desa, olib kelganmiz. Tovuq aytishgan boshlanishiga ishonib biz ham borgandik. O'sha fol ochuvchi shaxs o'ta mukammal, o'ta aqlli. Sizdan, bizdan ko'ra ko'p narsani biladi. Folbin kitob ko'p o'qiganda fol ochmasdi. Folbin o'ta ahmoq, o'ta bilimsiz, saviyasiz odam bo'lganligi uchun shu ish bilan shug'ullanadi. Sen kasal bo'lib yotasan, deyishgan holatlari ham juda ham ko'p bo'lgan. Uylarini borib uborkalar qilib berdim, shogird tushibman endi debdi. O'qigan odam, bo'y odam, folbin bo'laveradi. Turib, to'xta. Men psixologiya bo'yicha. Ko'rib turib. Hozir Zara, hozir gapim rost, yolg'onmi rostmi? To'g'ri. To'g'ri. Men psixologiyani bilaman. Ular hozir summada emas, dollarlarda ishlashadi. Lekin muammolarim hal bo'lmadi. U qaytanga meni doimiy mijoziga aylantirib oldi. Nafaqat ayollar, balki erkaklar ham, hatto rahbarlar ham folbinga murojaat qiladiganlari bor. Yo'q emas. Shu uchun faqatgina ayollarni ayblash noto'g'ri. Folbinga bormi, folsiz yurmi degan gap ahmoqona gapidan ba'zisi tushunamiz. Assalomu alaykum, e'tiboringizda Zarb Talk Show'si. Ishingiz yurishmayaptimi, eringiz tashlab ketdimi? Unda darhol folbinga boring. Aynan shu jumlalarni juda ham ko'p marotaba eshitamiz. Xalqimizda folga ishonma, folsiz yurma degan gap ham bor. Xo'sh, bu qay darajada asosli? Aynan ushbu savolga bugun javob izlaymiz. Bizdan uzoqlashmang. Xo'sh, folbinlik kasbmi yoki qobiliyat? Aynan bugungi ko'rsatuvimizda juda ham har xil qizg'in fikrlar bo'ladi. Aynan fol ochishga qiziquvchilar hamda issiq sovuqqa adekvat normal holatda qaraydiganlar ko'pchilikni tashkil etadimi? Keling, undan oldin studiyamizga qahramonimizni taklif qilsak va ularning hikoyalari bilan tanishamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Studiyamizga xush kelibsiz. Ayollarimiz juda ham ishonuvchanda, hayotda qandaydir muammo bo'lsa, yechim topmoqchi bo'lsalar, darhol folbin qidirishni boshlashadi. Sizda qanday muammo bo'lgan? Oilamizda musibat armasidi. Har qanday tashvish, akalarim ish yurishmasligi, otam ish yurishmasligi, xonadonimizda qandaydir baraka yo'q edi-da, o'shaning uchun atrofdagilar aytishardiki, borsanglar, ochtiringlar, sizlarga sehru jodu qilingan, o'shani tozalatib yuborsanglar, yaxshi bo'lib ketadi hammasi, deb aytishardi. Sizga maslahat berishgan. Ha, o'shanga ishonib biz ham borgandik. Nima olib kelinglar desa, olib kelganmiz. Tovuq aytishgan boshlanishiga. Guruch yo'q, shunaqa ovqatlik produktlar aytishgan, olib borib berganmiz. Keyinchalik qora quchqorga o'tgan. Bu qayga o'tgan shunaqa olib kelib bersanglar, masalan, farzandli bo'lmaganlarga qora qo'chqor yo bo'lmasa buqa olib kelsanglar deydi. Ishontiradi-da ular hammani. Ishonganmiz, aytganini qilib ko'rganmiz, lekin aksincha bo'lgan. Ba'zi paytlar qilib berganda yaxshi bo'lgan, boshqa paytlar battar bo'lib ketgan. U tashvishlar, to'polonlar ko'payib ketgan. Bizning oilada shu otam ko'p to'polon qilardi-da. O'shaning uchun borsak, qaytariqlar bir nimalar qilib beraman, otangizga anaqa qilib bergan, sizlar yomon ko'rsatib qo'ygan. O'shaning uchun to'polon qiladi deb aytardi. Borganimizda lekin aksi bo'lgan, undan battar to'polon qiladigan bo'lib qolgan. Demak, foydasi bo'lmagan. Yo'q. Hozir taraqqiyot, zamon rivojlangan bilan birgalikda folbinlarimizning xizmatlari ham ancha rivojlangan. Ular hatto onlayn ravishda ham o'zlarining xizmatlarini ko'rsatishadi. Bor yo'g'i PayMe yoki Click orqali to'lov qilsangiz yoki suratni yuborsangiz bo'lgani. Xo'sh, ekspertlarimizda qanday fikrlar bor? Bu temada folbin deyotganlarimiz juda ajoyib va o'ta professional psixologlar deyiladi. Bular shunchaki odamni dardini eshitib turib, dardidan xulosa chiqarib va ularni rasmiga qarab xulosa qilib, hali ko'z, yuz tuzilishlariga qarab o'zlarining muammolarini yechgandek qilib ko'rsatishadi va buni o'zicha biznes darajasiga kirgizib olishgan. Qadimda sigirlarini, mollarini yo'qotib qo'yganda folbinga borishgan ekan. U folbinlar kelib o'sha joyda o'rganib, taxminan cho'l tomonga ketgan, taxminan yoki dala tomonga ketgan deb sigir topishga yordam bergan. Bu hozirgi o'zimiz tilida aytganda oddiy isqvar, dedektivlar deyiladi. Lekin ba'zi birlar buni qasr tomonlama o'zlaridan diniy tomonlama yasab olgan folbinlar odamlarni, ya'ni o'zimizni soddaligimizdan foydalanib buni kasb qilib olib, qarab har bitta narsani aqlli biladigan qilib bizni soddaligimizdan foydalanib pul topishadi. O'zi folbin chet elda chorning magiya deyiladi.
چورنی مگه دیلده خیندو لدیسه شمان دیلده باید دیلی قاندن چکب پوی سویده تاوخ سویدن دیلی بو اوز شمان شمالله خیندوله شو یول بلن قصدر کیوات که مبودلرنه قیتر شو شنن فایدلن گنه که این اولان استوری اصنا بزه اقلی پروفیسنال درجه ده فال بلنه o'zlashtirib bizaga o'zimizga moslashtirib olishganda fol ochishning turlari ham har xilda karta bilan fol ochishadi suratga qarab tasbih bilan siz qaysi biriga borgansiz o'sha 2 marta 3 marta borganimda bittasi erkak kishi karta bilan ochgan ayol kishi tasbih bilan ochgan yana bittasi suvga qarab ochgan men hozir so'zlab turganingizda bitta kino esimga tushdi yoshligimizda mahallada dudu gap degan kinoda onasi borib o'sha issiq sovuq pol uchun boradi va qog'ozni yozib beradi o'sha qog'ozni moshxordaga solib berganda Hamza Umarovning otasi ichadi keyin oshda qog'oz nima qilibdi deb otvoradi shu esimga tushdi diniy nuqtai nazardan ham bu shirk ekanligini bilaman men boshqacharoq bir tomondan yoritmoqchiman biz yoshligimizda fizika kimyo kabi fanlarni o'qiganmizda kelajak haqida oldindan aytib berish bu faqatgina fantastik filmlarda bo'ladi vaqtni oldindan ko'ra bilish mutlaqo hech qanaqa kibernetika fizika eng zamonaviy fanlarda mutlaqo mumkin emas holat shuni bila turib erkaklar ayollar borib shunga ishonishi nimaga asoslangan to'g'ri aytyaptilar psixologiyaga asoslangan ular siz borgan vaqtingizda biror bir sizga tegishli bo'lgan mavzularda gapirganda qoshingiz ko'tarilishi rangingiz o'zgarishiga qarab turib ana shu sohaga chuqurroq kira boshlaydi va sizni ishontira boshlaydi sizni qon ilojisi bo'lsa qon tomiringizni ushlab turadi ba'zi bir tabiblar ham buni qo'llashadi shunga qarab turib sizga ishontiradi endi yana bitta jihat bor biz mana oddiygina internetda har birimizni burjimizga qarab turib bu yil bizni nima kutyapti degan yozuvlar bo'ladi to'g'rimi shunda men bir narsaga e'tibor berganmanda shunda bir 10 tacha tamoyil yoziladi shu 10 tadan 3 tasi to'g'ri kelib qolish ehtimoli bor lekin biz o'shanga ishonamiz qolganlarga e'tibor bermaymiz ya'ni odamni psixologik bo'shlikdan foydalanib polvonlar ahmoq qilishadi ularda kamida 3 ta variant bo'ladi 3-dan bittasiga to'g'ri keladi hammaniki demak sizning fikringiz ular sizning fikringiz avvalambor assalomu alaykum bugun juda ham chiroyli bir dolzarb mavzu ko'tarilibdi aynan mana shunday folbinlarga ishonuvchilar ilmsizlar deb bilaman ilmni kam bilganlar folbinga ko'proq yoki ishi yurishmaganlar insonni mukammal bila olguvchi inson o'shani xatti harakati qilig'iga qarab yoki o'sha qo'liga mimikasi masalan qarang men gapiryapmanda har gapirganimda chap tarafga qarab gapirsam demak gapimda yolg'on bor bu psixologiyada bor o'ng tarafga qarab yuzlanib gapirsam demak bu haqiqat deydi yoki bo'lmasa qaysidir bir jihatdan davlatda ham shunday bir organ vakillari borki ular o'sha jinoyatchini xatti harakatdan qarab biladi o'sha fol ochuvchi shaxs o'ta mukammal o'ta aqlli sizdan bizdan ko'ra ko'p narsani biladi xatti harakatingizdan qilig'ingizdan va haqiqatdanda qo'pol bo'lsa uzr so'rayman mashinnik ya'ni har qanday uslub bilan u sizni cho'nchangizni quritadi bizni o'zbek xalqi o'ta sodda o'ta ko'ngilchan o'ta ishonuvchan va bizni yana bir jihatimiz bor ojiz tomonimiz bor ojizligimiz din haqida gapirilganda yoki qaysidir bir diniy mukammal so'zlar ketganda o'sha joyda erib ketamiz o'sha joyda singib ketamiz ana o'sha joylardan qurol sifatida foydalanadi pedagog sifatida aytmoqchiman qadimda haqiqatdanda sehr jodu o'sha magiya o'sha shamanizm bo'lgan bu ibtidoiy e'tiqod turi o'sha totemizm animizm fetishizm qiyofai ul bashar degan kitobni o'qib chiqqanman bunda insonni to'liq o'sha qiyofasi aks etadi buni mukammal bilgan bo'lsa kerak deyman pedagog sifatida masalan 30 yildan beri har xil talabalar qo'l ostimizdan chiqadimi uni xatti harakatiga qarab turib ustozlar biladida fol ochish nima bu kasbmi talantmi yo bu kasb emas talant emas bu tirikchilik aylantirib pul ishlagandan keyin kasb bu tirikchilik ular mashinnik bu tirikchilik manbai to'g'ridan to'g'ri aytish kerak nimaga chunki nima bu fol ochish bu g'ayb ilmi g'ayb ilmi faqat Allohga berilgan undan boshqa hech kimga uni kelajagini ko'rolmaydi bilolmaydi endi boyagi fikri bu yigit aytdiki folbinlar bu kitobni ko'p o'qigan yaxshi bilgan yo'q agar folbin kitobni ko'p o'qiganda fol ochmasdi
folbin o'ta ahmoq, o'ta bilimsiz, saviyasiz odam bo'lganligi uchun shu ish bilan shug'ullanadi va boshqa xuddi shunday qatlamdagi insonlarni o'ziga ergashtiradi. Chunki o'qigan bizani haqiqatda kamchiligimiz bitta endi kam o'qiymiz. Bizani mentalitetimiz hozirgi kundagi eng katta kamchiligimiz u kam o'qiymiz. U xo diniy kitob bo'lsin, xo dunyoviy kitob bo'lsin, qaysi biri bo'lishdan qat'iy nazar, u yerda ko'p narsa asoslangan va aniq faktlarga keltirilgan. Ana u kitoblarni o'qigan odam bormaydi ham boshqa harakatini qiladi-da. Menimcha hozirgi erkaklarni yoppasiga borishligi yo bo'lmasa ayollarni faqatgina shu yagona umidimiz shundan deb borishligi. Nimaga ayol kishi quloqi bilan ishonadi-da. Ayol kishi bordi, quloqiga o'zi xohlayotgan, o'ziga yoqotgan gap kelyapti. Ayol kishi xuddi o'zi xohlagan gapni eshitdi, ana deydi. Shu odam bilyapti deydi. Aslida bu 90% ayol kishiga bir xil gap gapirsangiz yoqadi-da. Ayol kishi emotsiyaga beriladi. Ayol kishi hissiyot bilan ko'proq mashg'ul bo'ladi-da. Shuning uchun ayol kishini boshqarish bir muncha osonroq. Rahmat aytilgan fikrlar uchun. Aynan folbinlarning kuchli psixolog ekanliklariga men ham qo'shilaman ushbu fikrga. Nega deganda har bir kelgan mijozning o'sha mijoz xohlayotgan gapni aytishini kutadi-da o'sha mijoz. Folbin bu narsani sezib turadi. Hozir ekspertlarimiz orasida aynan folbinlikda qobiliyati bor bo'lgan ekspertimiz borlar. Marhamat. Assalomu alaykum. Men bir tushkunlikka tushganimda ko'p folbinlarga qatnaganman haqiqatda. O'zim ham shogird qilib olishgan. Vot, ekstratsion turura, mashinaqa narsalarga san anaqa olishing kerak, patoq olishing kerak, sanda qobiliyat bor, bo'lmasa sen kasal bo'lib yotasan, deyishgan holatlari ham juda ham ko'p bo'lgan. Uylarini borib uborkala qilib berdim, shogird tushyapman endi debdi. Lekin menga qoyil qolgan joyi aytib qo'yib, men bitta o'rtog'im shunaqa ukasini o'g'lab ketishgandi. Juda katta boyuvchi bo'lgan. Biz o'shani yurman o'sha boribdi polvinga boribman. Borgin sen anaqa berdi. Menga hech narsa aytmaganman haqiqatan u polvinga de. Butun meni qul qilib ishlatdi rosa. Uyimdagi produktlarini ham olib borib beraver, boqir pullarimgacha yo'q qilardi. To'g'risi u polvin. Mana shu gospitalning oldida hali ham yashaydi u xotin. Lekin o'rtog'im olib boruvdim. Men hech narsa aytmaganman, lekin to'g'ri aytdi. Damo yejaysa, 2 soatdan keyin olib kelib tashlaydi dedi. Hech qanaqa ish narsa bo'lmagan. Tasodif bo'lishi mumkin. Yo'q, men gapirmaganman. Siz shogirdlikka tushdim dedingiz. Hech narsa aytmadim. Siz ham qiziqqansiz. Qizig'dim men ham. Meni ham o'rgatishga boshladi. Suv olsa, mashlaqa narsa duolar o'qisa, deb meni ham kallamiga o'xshatishga ketdi. Bu narsani jinni qilib qo'yishga sal o'zim osib o'ldirib qo'yishim kerak savolga. Suitsid qilishga sal borgan. Lekin men bu o'rtog'im ukasini to'g'ri aytdi. 2 soatdan keyin hozir uyga boringlar dedi. 1 hafta yo'bib ketgan bola. Siz haqiqatan emas, o'zingizning qobiliyatingiz haqida bo'lishsangiz. Men qobiliyatim shu aytaman. Hozir falonchini bilasizmi? Menmi? To'g'risi aytsam, tug'ilgan kun chislosini aytsa, inakda to'g'ri aytaman. Men sizga aytsam, ayta olasizmi? Ayting. Yilimi, kunimi? Kuni. 28-yanvar. 28-yanvar. Men xarakter sifatida endi men o'zi siz yaxshi bilaman, boshqa odam aytsin. Men o'zi siz yaxshi bilaman. Men emas. Boshqa odam. 28-yanvar burji vakili xut bo'ladi, ya'ni qovg'a adashmasam, qovg'a bo'ladi. Bu burj vakillari o'ta ishbilarmon bo'ladi. O'ta ishbilarmon va o'zidan ko'ra ko'proq ishini yaxshi ko'radi, karyerani yaxshi ko'radigan bo'ladi va oilasiga mustahkam bo'ladi. Sevsa oxirgacha sevadigan bo'ladi va shu bilan birgalikda prognoz orqali aytyaptilar. Men tug'ilgan kunda men agar bunday olib qaraydigan bo'lsak, boya aytdilar, kitob o'qimagan. Yo'q, kitob o'qigan odam bo'y odam. Siz ham hozir folbin bo'laveradi. Ko'rib turib, to'xtang. Psixologiya bo'yicha. Ko'rib turibsiz ayol kishini. Zara, hozir gapim rost, yolg'onmi rostmi? To'g'ri. Men psixologiyani bilaman. Boya aytdim, men kitob o'qimagan. Yo'q, kitob o'qigan odam folbin bo'ladi. Men oddiy misol, folbin bilan bashoratchi bor, adashtirib qo'yishadi. Ko'proq. Yo'q, odam emas. Hozir sizga kitobdan keltirib beraman. Yuzli tunlarni o'qigan. Keling, mana shu studiyada bo'lmagan odamni sizga anaqasini aytaman. Keling, ular javob bersinlar. Boshqa ekspertlarimiz kim tug'ilgan sanasini aytadi? Bor odamni ko'rib turib shaxla berish ham qoldi. Mana, ayting. Aldamayman, mana ko'rib turgan odamlar bilishadi. Bir-ikki marta men odamlarni yo'qolgan odamlarni topdim. Haqiqatda suvga qarab, shunaqa suvga qarab menga shunaqa duolar o'rgatgan edi, haqiqatda. O'sha paytda menga shunaqa narsalar bilan kiyimlar olib kelib, pullar olib kelib, mana anaqib ketishdi. Mana mahallada bilishadi.
ko'pini topib berdim. O'sha vaqtda shunaqa haqiqatda o'sha o'rgatgan bo'yicha qildimmi? Men palon pul berasizlar, pismadoq qilmasdim. Odamlar o'zi berib ketdi. Lekin men o'zim polga endi ishonmayman. To'g'risi aytsam. O'zim ishonmayman. 20-yanvar. Marhamat. Men o'sha paytda chistosi bilan etardi, i suvga qarab men aytib berishim mumkin. Yo'q, hozir o'sha suv kerak emas. Mana hozir 20-yanvar deyaptilar. Bular nima ko'p qiziquvchi odamlar. Masalan, suvda o'sha hayoti bo'yicha ko'rinadi. Bu hali o'ylamagan, kech o'ylanadi lekin. Men doim oxiri gapiradim. Bitta gapingizni mikrofonni qo'yib yuborsinlar, iltimos. Bismillahir rohmanir rohim. Avvalo assalomu alaykum azizlarim. Men o'zi doim zaroha oxirida gapiradim. Xulosaga kelaman. Lekin meni bugun ko'rsatuvda chinab o'tira olmayman, iymonim borligi uchun. Men bitta og'zim palonxonaga aylanib ketdim. Men palon yilda tug'ilganman, palon. Bunaqa emas, bizni nima yig'ildik o'zi? Qolmullik kasb emas. Tirikchilik manbai dedilar. Harom tirikchilik manbai bu. Tirikchilik muqaddas so'z bu. Tirikchilik halol tirikchilik bu, ibodat. Bola ko'rmagan, farzand ko'rmagan ham qolmullik eshigidir. Kattaki çıkıp koyan, işi okşamayı, karzı kırıp koyan bir çağrı karz alam, necat sorup, farzan sorup, necat sorup, kalbın ne işi gidi. Yerine arakorlu giden, piyanistalı giden, küyüken müştü var, ayol bir çeleyem, yerim içkili giden, kaytarımı kendim, kalbın ne işi gidi. Yeni kareyle. İşi yürüşmeyen adamda öyle kursun. Eğer işi yürüştürü var, işlik. İşçi zor kıvarışlı. Halbunluk oldu bu kendim halbun kızı. Ali Gahbulu girmez bu da. Bedavlet buldum. O zaman elde oturmazsın. Yerini içkiliğinden kaytarış için bargen Mustafa Ayal bir kere. Daha öylesin. Halbunluk ikisi oğlu var. İkkelesi hem Alkeş. Şu ikkele oğlunu ya Alkeş yerini Arağ'dan haramlarsından kaytarmaz bu da. Kolu da bu kendim. Hozir shu yerda o'tirib 10 minut ichida fikrlab tafakkur qilib bir xulosaga keldim-da. Misol uchun bunaqa tirichilik deb aytdilar. Tirichilik qilish uchun nima qilgan bo'lardi? Oddiy mantiqdan kelib chiqib 10 minut ichida yechim topdim. Ayollarimizni oldiga qo'ygan vazifasi erga tegmaganlar, erga tegish, baxtli bo'lish, erga tegganlari erini ushlab qolish. Erkaklarning dardi boshqacharoq, ko'proq pul topish va hayotda muvaffaqiyatga erishish. Ana shu, bu birinchisi, ikkinchisi Mana hozir aytayotdilar. Mehnatkash deb etsa agar birovga, iqtidorli deb etsa, shirin-shirin gaplarni gapirsa kimga yoqmaydi? Aslida biz bunaqamizmi, yo'qmizmi? Lekin agar bizga bunaqa aytilsa, zo'r folbon ekan deymiz, to'g'rimi? Mana shu aytmoqchimanki, endi qarang, ular bir kunda 10 talab, 20 talab laqma kechirasizlar, laqma insonlarni qabul qiladi. Ularni boyiga yetgandagi psixologiya kitoblarini ham varaqlab qo'ysa kerak. Qanaqa ta'sir qilishini. Ana shuni bo'lgandan keyin ularni amaliyotchi desek bo'ladi. Tajribasi oshadimi? 365 kun har kuni 10 tadan odam qabul qilgan odam juda usta bo'lib ketadi. Chet davlatlarda muammo yuzaga kelsa yoki o'sha ichki hissiyotlar bo'ladigan bo'lsa, yugurib borib psixologga boradi. Huquqshunosga boradi yoki vrachga boradi. Bizdachi ko'pincha afsuski polvonlarga borishadi. O'zimizda ham bor. Psixologga borishlar, lekin kamda hozir. Folbinga borishadi. Xuddi psixologda psixologga o'xshab davolagandek bo'ladi. Misol uchun 10 ta so'zni aytsa, 10 tasidan hech bo'lmasa bittasi to'g'ri kelsa, hali bular aytgandek 9 tasini esdan chiqarib yuboradi, o'sha bittasiga voy, mana bo'ldi, to'g'ri gapirdi, shuni aytganini qilishim kerak ekan deydi. Ana aytgandek boraveradi. Hali aytgandek to'g'ri chiqishi mumkin. O'zingiz borganmisiz folbinga? Yo, men bormaganman. Hayotda bormaganman. Yo, bormaganman. Shu mavzuda bitta narsa chiqadi dedi. Bu albatta hozir yana bitta narsa. Hozir fikrlarini tugatdi. Oxirgacha yetkazaydi. Bu endi qiziqish paydo qildimi odamlarga? Haligi joyda o'sha kelgan odam yana kelaverishi mumkin. Yo, atrofida yana yon atrofida odamlarni yetalab kelganingizga borgin, u yaxshi senga yo'l ko'rsatadi, ochib qo'yadi, ishing yurishadi, aroq ichmaydigan palon. Shu bilan haligi folbinni oldiga keladigan odamlar ko'payadi. Ko'paygandan keyin nima bo'ladi? Uni nafsi yanada ketyaptimi? Bu jinoiy yo'lga kirib ketdi. Firibgarlik o'zganing ishonchiga kirib, o'zgani ishonchiga kirib, nima pullini, daromadini yoki mol-mulkini, xizmatlarini
o'ziga o'zlashtirib ola boshlaydi. Xalqning o'sha mulkini o'zlashtirayotgan, pulini o'zlashtirayotgan folbinlar bor. Nega javobgarlikka tortilmayapti? Ay endi uni uchun o'sha shaxs murojaat etib borish kerak, ariza bilan chiqish kerak-ku. Mutaxassis sifatida kasbim psixolog, hozir rezonans bo'lib qoldi. Har xil gap-so'zlar ham bo'lyapti. Psixologlar zamonaviy bashoratchilar deganga ham o'xshab qoldi gaplaringiz. Buni ham talqin qilib bermoqchiman. Birinchi navbatda tantiligimizda. İkincisi bu soddaligimiz, üçüncüsü bu ilimsizligimiz. Shu yerni o'zida hozir isbot keltiraman. Oddiygina raqamlar orqali bashorat qilib bering deganda gruppa mana shu jamoani ichida qiziquvchilar ko'payib ketdi. Ya'ni o'zi haqida eshitgisi kelgan odam soatlab eshitadi. Ya'ni o'zini taqdiri, go'zal bo'lishi, chiroyli, ma'noli so'zlarni odam soatlab eshitadi. Va buni bashoratchilar va munajjimlar, oldiga boradigan folbinlar juda ham yaxshi biladi. Ularga reklama kerak emas. İkkita qo'shni gapirganda muammosi hal bo'lganini aytganda, 4-chisi, 5-chisini oralatib ketaveradi. Shunday mijozlarim bor va ular kelgan yonimga kelishganda Gavhar opa borib keldim. $300 pulim ishlatdim. Ular hozir summada emas, dollarlarda ishlashadi. Lekin muammolarim hal bo'lmadi. U qaytanga meni doimiy mijoziga aylantirib oldi. Xo'sh, qanday qilib? Ya'ni oy to'ldi, kun to'ldi, qurbonlik qiladigan vaqt keldi. Siz kelmasangiz ham o'rningizga qo'yni olib, so'yib, tarqatib yuboraman degan gaplarni qiladigan folchilar chiqqan ekan. Online. Zara, siz aytmoqchi, kelish shart emas, pulni o'tkazadi, lekin u qizni hech qanday muammosi hal bo'lmayapti. Oxiri yurak yutib psixologga kelishga qaror qilgan. Nima uchun? Psixologni ishini aytib o'tmoqchiman hozir. Psixologlar hech qanday bashoratchi emas. Ular insonlarning taqdirini oldindan aytib berish huquqiga ega emas va kelgan insonni muammosiga qarab turib, sizda mana shunday holatlar bo'lishi mumkin va bu holatlar sizni bu oqibatga olib keladi. Bu yo'ldan yursangiz bunisi kelib chiqishi mumkin degan tafsilotlarni beramiz xolos. Hech qachon ularning taqdiri ustida hech qanday hukm qilinmaydi. Shuning uchun aytib o'tmoqchiman, aynan folbinlar yoki mana shunday insonlarga ishonuvchilar bu tanti xalqning insonlaridir. Ilm kerak, bilim, faqatgina shu. Nafaqat ayollar, balkim erkaklar ham, hatto rahbarlar ham folbinga murojaat qiladiganlari bor. Yo'q emas. Shu uchun faqatgina ayollarni ayblash noto'g'ri. Fol ochishda ham mana men o'qiganman, agar noto'g'ri bo'lsa sal to'g'irlab qo'yanglar. Haqiqatda ba'zi insonlarni ochgan foli to'g'ri bo'lib qoladi. Haqiqatda bir xillarga shunaqa imkoniyat beriladi, lekin nima sababdan? Bu imtihon. Qani banda iymonni yo'qotib shunga ketib qolarmikan? Menga qilgan haligi taqvosi, hamma narsa mandaligini keltiribdi, ishonib turibdi. Qani shu fikrda qolarmikan yoki men o'zim g'ayb ilmini berdim shunga sinov uchun, sinash uchun. Boydan bir e'tibor beryapman-da kelganimdan beri. Bu yerda maqsad yo xalqimizni shu folbinlardan qaytarish yoki folbinlanishidan qaytarish. Endi qarab turing, siz ham eshiting. Folbinlarimizni qaytara olmaysiz. Chunki maqsad tirikchilik yozibdi, to'g'rimi? Maqsadimiz xalqimizni qaytarish bo'lish kerak. Oilaviy muhitga bog'liq. Yo'lni to'g'rimi qoraga? Qush uyasida ko'rganini qiladi-da. Mana shu narsa oiladan agar shu narsani qaytarilmasa, siz bilan biz bu yerga chiqib har qancha gaplashmasak bekor. To'g'risida. Endi bitta narsa. Iltimos qilardim, hozir bizni ko'rib turganlardan e'tiqodda, insonda e'tiqodi bo'ladi-da. E'tiqod sinaladigan paytlari bo'ladi. Qachon sinaladi bu ko'proq? O'cha tushkunlikka tushib qolganingizda. Bunda o'ylab qarasangiz, birorta inson folbinga yomon g'araz niyatda bormaydi, aksariyati o'zini baxtini izlab boradi. Nimaga? Shu kim ko'pchilik, masalan, ayollarimiz ikkinchi turmushga chiqib qoladi. Birinchi turmushini 2-3 ta farzandi bo'ladi. Qo'rquv bilan yashaydi. Birinchi ayolga qaytib ketmasmi-ku? Tushunyapsizmi? Shuni erini shu yo'ldan qaytarish uchun farzandlariga ketib qolmasin degan maqsadda boradi. U ham o'zini baxtli bo'lishligi uchun boryapti-da. Tushunyapsizmi? Lekin gapingiz bo'ldi. Hozir yo'q, bo'lmay turing endi siz. Men ham gapirib olaydi. Mayli, siz tushuntiring. Siz endi borib bo'libsiz folbinga. Siz qahramonimisiz. Endi yo'q, siz tushuntirmang. Siz borib bo'lganingizni o'zi biz tushuntirib beramiz hozir bu narsani. Kim ko'nglingizdan to'rsni aytasiz? To'rsni O'zbekiston ko'ryapti-da hozir. Mana shu to'rsni aytganingiz
Baş ko'rib turgan ba'zi iymoni zaiflarga dars bo'ladi. Xorvonga borgan paytingizda uyingizda bir baraka bo'ldimi? Ha, yo'q. Bo'lmadi. Bo'lmadi. To'xtaydi, to'xtaydi, bo'lmadi. Qisqa londa javob. Allohga qaytdingiz. Yaratgan egam Allohni o'zi mehribon ekan. Deb Allohga sig'inib yaratgan egam Allohdan so'raganingizdan keyin uyingizda baraka, yengillik, yaxshilikni o'zingiz his qildingizmi? To'rtta musulmon bo'ladi. His qildim. Ana. Yana bitta narsa aytmoqchiman. Aziz teletomoshabinlar, biz folga boring, folga ishoning deya da'vat berayotganimiz yo'q. Shunchaki ogoh bo'ling. Shaxsan men ham folga umuman ishonmayman. Endi Xudoning bitta mo'jizasini aytib o'tmoqchiman. Meni hayotimda sodir bo'ldi. Ya'ni dinga qaytganim uchun mana qora akam hozir tasdiqlaydilar. Tarixiy voqea bo'ldi. Men mana guvohman, tirik. Mana erim ham ko'radi, ko'rsatdi ularni. Xohlasanglar telefon qilib so'rasiz. Vaqt ozyapsiz. Maqsad o'ting. Eshiting. Maqsad shuki, men Allohga qaytdim, tavba qilganligim uchun hayotimda shunday mo'jiza ro'y berdiki, men ikkita erdan ajragan juvon edim. Bir nafar o'g'lim bor edi. Ikkita erdagi ajragan juvonni to'g'risini aytgan sizlar ko'ninglar yomon. Uncha-muncha odam olmaydi ham. Bolasi oyog'iga kishan bo'ladi degan narsa xalqimizda bor. Uylanmagan yigit Toshkent shahar Qoraqamishi bolasi menga uylandi. U o'ris bo'la turib, musulmon dinini kalima shahodat keltirib, farzandim bilan meni qabul qildi. Bu Allohning mo'jizasi emasmi? Nima uchun men tavba qilganim uchun balki Alloh taolo eshitgandir, meni baxtimni bergandir. Munajjimlar bashoratini harom deyapsiz, to'g'rimi? Nima uchun gazetalarda chiqarilyapti? To'g'rimi? Har bir gazetani oxir sahifasini ko'rsak shu narsa bor. Men shu narsani, bo'pti, men aytmoqchimanki, taklifim ana shu narsa gazetani chiqarsa maqsad qiziqadi odamlar. Shu narsaga qiziqadi, to'g'rimi? Shuning uchun qiziqtirish uchun shu narsa qo'yiladi. Men o'ylardimki, o'shalar ham shu narsaga qattiqan shu narsani man etish kerak. Hammamiz teng bu narsani qaytarmasak, osonlikcha qaytmaydi. Taqiqlanish kerak. Yo, noto'g'rimi opa? Aziz teletomoshabinlar, men bugungi ko'rsatuvimizning nomini folga borma 3ta undo bilan tugatgan bo'lar edim. Keling, xulosa sifatida tomlam sizdan fikrlaringizni olsak. Azizlarim, folbunga borma, folsiz yurma degan gap ahmoqona gapidan ba'zisi tushunamiz. Folbunga borma degani to'g'ri, harom. Dinimizde haram kılınken. Halsız yürüme diyenken notori gel. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Senge yine ibadet kılemiz Allah. Senden yine yardım soruyemiz. Müneccimler deydi. Müneccimliyen haram. Yıldızları karen başa alat oç. Hud burcu deydi, hamel burcu deydi. Mizan, talazu, çayan. Bir bala egizekler, tarizat. Bu noto'g'ri narsa. Burjlarga qarab, munajjimlarga ishonmaysiz dedi payg'ambar sollallohu alayhi vasallam. Munajjimlarni to'g'ri gapi ham yolg'on. Imom Buxoriy bobomiz butun musulmon olam taniydi. Abu Abdulloh Muhammad Ismoil al-Buxoriy to'liq nomlari. Biz shu yerda o'tirib ziyoratlarga bormaymiz. Qayoqdan musulmon bo'lganidan keyin ziyorat qilib ketishadi. Samarqandda qabrlari, Chelak tumani. Imom Buxoriydan rivoyat qilingan hadisda qalbinga borgan odamning hukmi aytilgan. Qalbinga bordingiz-a, najot so'rab. Bandadan najot so'ralmaydi, Allohdan so'raladi. Borganda iymondan chiqarkan, iymoni chiqarkan qalbinga ishongan odam. İmanı çıktı diyene, Müslümançiliğine çıktı diyene. Oysa cenaze okulmuydu. Bar diye işanmayı kaçıp geldi. 40 küllü namazı kabul bulmasıyken. Hani barıp koydu mu, yep koydu diyene. Şen için, fakat Allah'dan soruyordu necaptı. Lekin susuğu yaman nasıl? Şimdi yaşımı doluydu. Susuğu acayip gitti ağzı. Aldığımız gibi, Kuyov bola keladi. Bugun ahli ilmlar oldiga. Qora aka uylanganimga 3 oy, 4 oy bo'ldi. Hali hech narsa yo'q. Ayolimga yaqin kela olmayman. Susuv amal qilib qo'ygan. Hattoki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga ta'sir qilgan bu. Kasal bo'lib yotib qolganlar, ismalari tushmagan. Yemaganlar, ichmaganlar. Kundan-kunga ranglari keturgan, ozib keturganlar. Mana shunda Hazrati Jabroil halishda tushib shunday deganlar. Ey Allohning habibi,
Allah'ın Resulü sizinle amel kılıçtı. Sihir cadı kılıçtı. Dip, Kur'an-ı Kerim'de 114 sure var. Ağrı suresi Felak ve Nas suresi. Kul e'uzu bi Rabbil Felak, kul e'uzu bi Rabbil Nas. Bana şu iki sure Peygamberimizin nazil oldu. Her bir Müslüman erkek, şunu yaşayıştı oluyor. Her bir Müslüman ayol, her günü keçkurun, Kutan namazını okup o günden kiyin, 10 keftige, Felak ve Nas suresini okup, peşanesi ve iki yelkesi sürüp yatış geri. Kitabına getirgen. Her kanakı şemeni bulsun, her kanakı keldini bulsun, sahri bulsun, menemen digen zürü emel kıyam bulsa, bana şu esirerken, Allah'ın kelamı esirerken. وَمَا لَهُمْ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَقٍ Tercümesi. Ularga kıyamet günü de hiç kendi nasibi yoktur. Nasibi yoktur dedi. Kalbin erkeği, kalbin ayolga. Şunun için ben de mahkeme. Necat Allah'dan. Kalbin denemez. Ümit Apa, merhamet. Fikriniz özgürdü mü? Vay, elbette. Ben o zaman özgürgen ben, şimdi yaş bugün. Ben o payda yenge kelinli vakti miydi? Hazır keçiresi, özüm kelinlerim var, ne var alayım? Peki 10 dakika aldın, hem falan açıkça tayyar ediniz de. Şimdi kızıktırdım da adamlarını, kursatuğa kigerlerini. Elbette hemen kaytaram ben. Evet, hiç kim şanmasın. Halge. Bu hamısı yalvar. Vaktiyle pulüyle ketadi faqat. Siz ham qiziqib hech kimga fol ochmang. Sizdan iltimos. Bizni tomosha qilayotgan teletomoshabinlar insonlarning hayotini o'yinchoq qilayotgan folbinlarga ishonmang. Muammolar yechimi to'g'ri amallarda, kelajagimiz, taqdirimiz faqatgina Allohga ayon. Bugungi ko'rsatuvimiz o'z nihoyasiga yetdi. Yana bir aytar so'zim, e'tiqodingizni kuchli qiling. Keyingi zarb ko'rsatuvida ko'rishguncha xayr aytlarim.